Sport salomatlik garovi. Ayniqsa so'nggi vaqtlarda yoshlar o'rtasida sportni ommalashtirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Xususan, 4-chi sektor hududiga qarashli mahallalarda yoshlar o'rtasida o'tkazilgan futbol musobaqasi ham o'zida ana shu maqsadlarni qavrab olganligi bilan ahamiyatli bo'ldi. Sirdaryo viloyatida yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish va ularni sportga keng jalb qilish maqsadida sportni sev, sport bilan yasha shiori ostida keng qamrovli sport musobaqalari boshlab yuborildi. Ana shunday tadbirlardan biri viloyat davlat soliq boshqarmasi boshlig'i 4-chi sektor rahbari tashabbusi bilan Guliston shahrida tashkil etildi. Mini futbol bo'yicha o'tkazilgan bellashuvda Guliston shahar 4-chi sektor mahallalarida yashayotgan bandligi ta'minlanmagan yoshlar ishtirok etishdi. Qizg'in va murosasiz kechgan bellashuv katta sport bayramiga aylandi. Muhtaram Prezidentimiz tomonlaridan 2020 yil dekabrda Humo Arenada yoshlar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Ushbu uchrashuvda tegishli sektor rahbarlariga tegishlicha topshiriqlar berib, yoshlar bilan uchrashganda uyushmagan yoshlarni ayniqsa bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish bo'yicha sportga jalb etish bo'yicha tegishli topshiriqlar berildi. Davlat soliq inspeksiyasiga tegishli bo'lgan 6-ta mahallamizda har bir mahalladan bugungi kundagi yoshlarim, ishsiz yoshlarimizni mana shu sportga komanda tuzib, 6-ta mahallamizda qatnashyapti. Buni sayl ko'rinishda joriy etganimiz sababi, bundan keyin ularga sportdan keyin mana bayram osh qilib berib, ularni yana bir ruhan vaqtini ko'tarish bo'yicha, ko'ngilni ko'tarish bo'yicha tegishlarni belgilab oldik. Musobaqada 3-chi o'rinni ibratli, 2-chi o'rinni ma'naviyat hamda 1-chi o'rinni madaniyat mahallasi jamoalari egallashdi. Sovrindorlarga esdalik sovg'alari, diplom hamda g'olib jamoaga 4-chi sektor rahbari kubogi topshirildi. Tadbir yakunida yoshlarga dasturxon bezatilib, osh tortildi.